assalomu alaykum va rahmatulloh. Arashan suyuvchi do'stlarimizga mana Iqboljon akam qo'ralariga yetib keldik. Inshaalloh bu qo'chqorimiz haqida hozir Iqboljon akam ma'lumot beradilar bizga. Iqboljon akam, buni parametri, otasi qanaqa, bu zoti qanaqa, qaysi liniyadan, zoti arashanligini bilamiz. Assalomu alaykum va rahmatulloh va barakatuh. Aziz do'stlar, avvalambor bizlarni qo'ramizni, bizlarni xonadonimizni hurmat qilib, o'zimiz hurmat qilib kelganlarga sizlarga ming ming rahmat. Endi aytib o'tadigan bo'lsak, bu qo'chqorimiz o'sha hozirgi O'rta Osiyoda, ya'ni go'zallik bo'yicha juda ham chiroyli yurib turgan shedevr degan qo'chqorning o'g'li. Shedevrda o'g'li bo'ladi. O'rta Osiyodagi shedevr. Shuni birlik degan laqabli qo'chqorimiz, xudo xolisi bu juda ham bundan go'zal qo'zilar tushdi. Mashalloh. Ko'p sotilib ham bo'ldi. Xudo xolisi hali bu yosh. Inshaalloh hozirgi bo'layib turgan modellarga buning sveti, quloqlari, uning yashi o'zi qo'yib yuborsangiz nihoyat o'ta go'zal yuradi. Qo'zlari ham xuddi o'ziga o'xshagan, lekin qo'zlarni o'ta yirik beryapti. O'zida hozir buni bir to'rt oydan o'tgan qo'zisi bor, nihoyat o'sdi. Baholasi juda ham chiroyli, juda ham bir go'zal bo'ldi. Yaqin hozir bir urg'och qo'zlarni bir video yuboramiz. Urg'och qo'zisini ko'rsa boraman. Qolgani bog'da. Bo'ldi, bo'ldi. Alloh rozi bo'lsin. Mana bu shedevrni primoy o'g'li bo'lar ekan, 1 yillik deb qo'ygansiz. Buni kim bilgan? 1 yil. 1 yil. 1 yil. 1 yil. 1 yil deb qo'ygan ekanlar. Bu eksteryer yo'nalishi bo'yicha juda go'zal. Bolalari ham yirib beryapti, deyaptilar. Shu shedevrni bilasizlar? Shu hozirgi kunda Dotbay bilan Rahim akani qo'ralari dedi. Shedevr u sotildi menimcha. Otasi 115 ming dollarga sotildi. Otasi. Buni. Shedevrni o'zi. 115 ming dollarga sotishdi uni. Alloh rozi bo'lsin, barakasini bersin. Uni bolalarini ko'rsatamiz inshaalloh. Mana ko'rib baho bersinlar. Ana kalla qismlarini ko'rib baho beringlar. Yarmani o'zi qanaqa joylashgan, quloqlari qayerda joylashgan, quloq nechagi? Quloq juda uzunga o'xshaydi. Quloqi inshaalloh, agar buni misolchi qilishda o'tgan safar bitta akaxonimiz o'lchadi. Quloqni bunday qilib o'lchadi-da. Ha. Unda 23 ni plus olib ket. Sababi bunday qilganingizda quloqni ichkarisiga 200 sm kirib ketadi. Kirib ketadi. Aslida mana quloqni tashab turib, kalchosi bor. Shundan o'lchasangiz, mana hashetni o'lchasangiz, xudo xolisi 25 toza chiqadi. 25 chiqadi inshaalloh. Agar mashetda, mashinada quloq tushirib, mashetdan toza kalchodan o'lchasangiz, sababi biz undan keyin o'lchadik, quloqni bunday qilib tepaga ko'targanda 2 sm ichkariga kirib ketib qoladi. Juda yirik ekan o'zi, mashaalloh.